Muhammad Rufai hazratlari bir kuni talabalariga "Orangizda kim mendan biror ayb ko'rgan bo'lsa, aytsin," dedi. Talabalardan biri "Afandim, sizda katta ayb bor," dedi. Talabasidan o'z aybi haqida so'raydigan bu mutavozi zotning bundan jahli chiqmadi. Faqat aybidan xalos bo'lish niyatida undan so'radi. "Aytchi, aybim nima ekan?" Talaba ko'zlariga yosh to'lib, "Biz kabilarning sizga shogird bo'lmoq," dedi. Bu so'zdan ko'ngillar mutassir bo'ldi. Majlisdagilarning hammasi yig'lab yubordi. Ahmad Rufai hazratlari ham ko'z yosh to'kar edi. U zot faqat, "Men xizmatchingizman. Men hammangizdan pastman," deya oldi xolos. Savob uchun rivoyat. Bozordan qul sotib oldi. Undan, "Isming nima?" deb so'radi. "Hojam, sen qanday chaqirsang, shu mening ismimdir. Qanday yumushlarni bajarasan? Menga nimani buyursang, shu. Nima yeysan, nima ichasan? Sen menga nimani yedirib ichirsang, shuni. O'zingga tegishli bo'lgan biror istaging yo'qmi? Faqat men nima desam, shuni bajarasanmi?" "Albatta yo'q. Axir qulda hojasini irodasidan tashqari istak ham bo'ladimi?" dedi qul. Qul egasi hayratda qoldi. Ayni paytda bu so'zlardan ta'sirlanib ko'z yosh to'kdi. Qulning so'zlari unga o'zi va yaratgan o'rtasidagi munosabatni eslatdi. Unga qarab, "Ey faloncha, sen menga Tangri taologa qanday itoat etish kerakligini o'rgatding. Meni tarbiya qilding," dedi. Savob